Assalamualaikum, hamile ya, aleykum, yomg'ir aleykum, ota. Mana bugun biz efekt chiqaman primoyga. Uchan chaqiga ham salom, assalomu alaykum. Salom. Surku oldan. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga bunchalik qo'nusiz? Bilmayman. O'qib basharam qanaqa o'qib ketadi? Bashara sizda bo'ladi, ha? Qanda yuzim bor. Xudo bergan, xudoga shukr. Lan buncha xunuk. Labim juda ham chiroyli. Ko'zlaringiz chiroylidi. Rahmat. Bo'yamasangiz xunuksiz. Rahmat. Xunukligimni ham yaxshi ko'raman. Yozman, lekin yozmas opa, menga aloqaga chiqishni maza qilib yuribsiz manda. Boshlading hammasiga. Xo'p, bunchalar qo'nimsiz. Bunchalar zo'rsan. Nima qilyapsiz opa? Nima qilasiz opa? Lablaringiz biram xunuk. Rahmat. Kimga qildirdingiz? Masalan, nech bo'lga qildirdingiz? Biram yoshimsan? Qanaqadir, qanday kelsiz? Biz makiyaj qilib ekansiz, rahmat. Sizni o'sha tanidingman. Sekin-sekin, salom alaykum. Yangi yildan alangali salom, yangi yilga ham salom. Yo'q, bugun ham yoqsin bo'ladi. Nima yangiliklar? Yangi yildaman. Dachadamisiz? Ha, dachadaman. Spark sentra bilan alishamizmi? Yo'q, ana o'sha gaplarga e'tibor bermang. Jentrani haydayapsizmi-da? Jentrani haydayapman. Da, tog'daman. Tog'da kayf qilib, mazza qilib yuribman. Assalomu alaykum, Sirdaryodan. Alangali salom, Sirdaryoga ham salom. Effektsiz primoy zo'r chiroylisiz. Mana tog'daman. Mana tog'. Tog'ga o'xshayaptimi? Hozir kino o'ynamayapsizmi? Hozir klip syomkalardaman. To'yga kelasizmi yana bitta menga? Samichik yaxshi, rahmat. Yangi yo'l, etajli yangi yo'l. Labingiz Tyson, Oysun labiga o'xsharkan. Mazza qilib yuring, rahmat. Birleşmiyor. Sabır Akhimov yenge yolda. Vay bile. Mucuk nüks. Rahmat. Mazza yok. Siz orası yakışık kurama. Rahmat. Hani efekt koyamız ortada. Bu e'tibor emas, men hammani o'qiman. Hormen. Hammen qizlaring negativ gap qilmasdan o'roqlar. Moskvaga ham salom. Effekt qo'shing. Ekinchi, sizning kinolaringiz menga yoqadi, rahmat. Sizlarga yoqishi uchun mana oshlanishni. Yo, shu ketram. Mana odam Thank you.
Sochiga salom. Krasnodardan salom. Xorazmga ham salom. Qozoqqa to'yga kelasizmi? Zakaz bo'lsa. Isqirt sani onen isqirt. Onen isqirt chun deymi? Sani uyingdagilar isqirt. Sen isqirtdan bo'lgansan. Xuromi. Menga yozmayapsiz-ku, yozingdan siz yaxshi ko'radiganlar. Hayotingiz bilan kinodagi rollaringizga bog'liqlik bormi? Так, hayotimdagi kinolar bilan umuman bog'liqligi yo'q. Chunki kinolarda faqat urush, to'polon, yo'q, ikkinchi xotin, uchinchi xotin, mashinist va hech qachon unaqa narsa yo'q. Ey odamlar, faqat yomonlik qilaveradigan rollar. Menda hech kim bilan hayotda, hech kim bilan ishim yo'q, to'g'risi. Birovga yomonligim ham tegmaydi, kerak bo'lsa yaxshiligim ham tegmasin, mayli. Joyi kelsa yaxshiligim tegadi-yu, lekin yomonligim tegmaydi. Salom berudim bo'yi, oldingizdan o'tib ketdim, alik olmadingiz. Centrada katta qiz bo'lib yuribsiz-mi? O'zingizdan gapirish kerak. Da, konechno. Lablaringizdan mazza. Lablarimni sevaman. Qirg'izistonga ham salom. Opa, telingiz nima o'chiq? Biror marta siz bilan telefonda gaplashib yuraman-da, qizusiz. Kayfiyat kech turdim, 10 da turdim. Men siz bilan qanaqaligisi boshqachalarni gapiga parvo qilmang. Xo'p. Nega ko'p? Nega ko'p yomon rol o'ynaysiz? Chunki yuzimga shunaqa obrazlar tushadi. Labi shunaqami? To'xta, erta o'zga boray. Beri deganimni hammaga ko'rsataman. Sen sen su shunaqa primoyimda sen su gaplaring bo'larmiz, gaplaring gapirib o'tirgan chimo. Yo'talba yo'q. Ijodda qanday yangiliklar, qaysi syomkadasiz? 71-71 nomerim bo'lmagan hech qachon mana. Erez bo'l, Zinora bo'lsa yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Hammaga yozganlarni o'qmayapsiz u. Ko'zim tushganini o'qolmayman. Labingni ara chaqdimi, shib ketibdi. Labingiz muncha katta shishirib oldingiz. Menga shu katta yoqibdi. Ko'p yalamang, labingiz yo'qolib qoladi. Yo'q, ketib qoladi. Ancha o'zgarib ketibsiz, hayotda boshqacha ekansiz-da. So'kmi, sizga yarashmaydi. Opa, Samarqandga qachon kelasiz? Samarqandga borgim kelyapti. Xudo xolos, 1 yil bo'pti bormaganimga ham. Qatta yotibsiz, sushi kutibman, qornim ochib ketdi. Assalomu alaykum, yaxshi. Kal bo'libsiz-u? Nega kal bo'laman? Sochim bor, Allohga shukr. Ne boshqachasiz bugun? Bilmayman, charchadim. 4 kundan beri tinmay har kuni syomkadaman, ertalabdan kechgacha. Yana kechasi kelib 1-da, 2-da uxlayman, ertalab 8-da turaman. Alimkentga ham salom. Da, sushi. Sushi mama. Meniki ham katta, meniki ham yo'qsa. Soddasi opa. Da, soddaligim bor. Nechinchi yilsiz? Salom go'zal. Opa, biri yaxshilik qiling. Ijodingizga omad. Menga yoqasiz. Rahmat yo'qtirganingiz uchun.